Turmush o'rtog'im farzandlarini ko'pchilik "valati zino" deb yozib tashlayotgan ekan. Sizlar farosatinglar bormi? Aql idrok qilib yozyapsizlarmi bu gapni? Qanaqa qilib yosh, shiringina go'dakka qarab shunaqa gap yozish mumkin? Ularning nikohlari bo'lgan. Endi man u nikohga guvoh bo'lmaganman, manga shunaqa aytganlar. Oshkora emas, maxfiy nikoh bo'lgan. Nikoh ikki turga bo'linadi, bilasizlar, oshkora va maxfiy. Ularda maxfiy bo'lgan. Man unga guvoh bo'lmaganman, o'zlari aytganlar, что nikohimda bo'lgan, farzandim bor, u valati zino emas, halol farzand. Va man kelganimda u ayol talog'ini olib bo'lgan уже, почти ancha vaqt bo'lib ketgan ajralib ketishgan. Undan keyingi ayol bilan gaplashib yurgan bo'lsalar, ularda ham xuddi shunaqa maxfiy nikoh va taloq olgan. Man endi ularni, inshaalloh, qonuniy ayollari bo'laman. Mani pijama patim bo'ldi. Endi pijama pati deganda u narsa emasda, u yerda необычный nimadir kontentlar qilish blogerlar bilan. Endi man blogerman-ku, mani to'yim, mani fotosessiyalarim boshqacharoq bo'lishi kerak-ku. Ne unaqa дешевый uzuk berdilar, asalim. Bu дешевый mi? Kechirib qo'yasiz, buni narxini bilmaysiz shekilli. Siz tushunasizmi uzuklarga? Tushunsangiz, bitta yaxshilab qarab narxini ko'rib olingda. Mani baxtli bo'lishimni juda juda ko'p insonlar xohlashyapti, juda juda.